15. bab Ölüm elçisi. Kəşligi şəhərlik saqçı idarəsidikiler ismini qoşub işləvataddi. Paşaxan Udul idare başlığının işxanasıga kirdi. "Oy, qaysi şamal əkeldi siz bayvətçini?" deb orundan hiciyib turdi Rus əməldar Paşaxanğa xuşamət qilib. "Qani, o'ltiring." Başlıqның yanındaki 3 nəfər saqçı bularning söhbətiga daxli qilmaslik uchun eshikni yepib qo'yib chiqib ketishdi. "Qaysi shamol akilatdi?" dedi Paşaxan muhambarlik bilan kirsloda putini mingashtirib o'ltirib. "Siz birodarimning o'ti bo'lmamdi?" İdare başlığı kulgunicha Paşaxanning oldidagi yo'lanchiklik o'rindiqqa kelib o'ltirdi. "Uzun bo'pti, ko'rishalmadik. Sud ishlaringiz qandayroq?" deb so'radi idora boshlig'i Paşaxonga choy tutqach. "Ishlarimg'u yomon emas", dedi Paşaxon ulug' bir tinivatgandan keyin hasratlangan qiyofatda. "Lekin mushu bo'lgunchi unsurlarning yomon ishlari sud ishlarimizga ta'sir qilyotidi. Uning ustiga mening qilayotgan tijoratim asosli Moskvada danga. Rus çöpqatlarim bu yerga kelishdan tex qo'rqidi, sal kuchab qelyapman shu." "Nimasini dersiz?" dedi idora boshlig'i tamakisini toza bir sho'rib etib ichib chiqqan holda. "Turklar ittifoqi degan bu bir nima butun Turkmanistonni qalaymaqon qilyapti. Biz saqchilar necha oy bo'ldi tuzukmi bir uxlay olmadik. Nazoratning besimi tex yuqori. Bu o'rindiqda o'ltirmoqmi bak taslashib ketdi. Ya bu munofiqlarni tutqili bo'lmadi. Ish chiqibli vagan, menmi to'ydim bu xizmatdan." "Uni bir demang, birodar. Balduroq dam olishga chiqqan bo'lsangiz, Moskvada turib ishlarimizga yordamlashar ekansiz. Bu yerdan oldigan yillik maoshingizni bizdan bir oyda olatdingiz", dedi Paşaxon. "Hey", ig'ir xursindi idora boshlig'i beshini ikki yonga chayqab. "O kunlarmi kelib qolar, birodar. Sizni izlab kelishimda yaqinda yangi bir ishning yo'li chiqib qoldi. Qarasam, foydasi xeli tuzukdek qiladi. Shuning bilan siz yordamga kelib qoldingiz. Bu yerda topgan taginingiz balangizning necha oylik o'qish rasxotiga yetmaydi. Az to'la bir nima tepib olsin deb o'ylab edim. Sizningcha?" "Voy, bo'lmamdigan", dedi idora boshlig'i bu gapni anglab og'zi qulog'iga yetib. "Siz nima desangiz shu, birodarim. Yuring amsa, hammamga berib maslahatlashimiz", deb o'rnidan turdi Paşaxon beshi bilan sirtni ishorat qilib. "Hozir bo'lmasmikin shu", dedi idora boshlig'i arsalda bo'lguncha soatiga qarab. "Birodar, nimancha qilasiz? Xizmat tugamaydi. Tam yiqilsa tuviga yiqiladi. Hukumatda yuz yo'q. Necha yil jafoliq ishlab biror ishni xato qilib solsangiz, sizni bu o'rindiqda bir minutmi o'ltirg'izmaydi. Qarang boshqalarga. Hamma ishni sizlarga tashlab qo'yib, hammasi o'zining yanchiqini tomlash bilan ovora. Yuring. "O'g'u rost. Bo'ptila, basoq barayli. Nimancha qilarmina?" dedi idora boshlig'i o'rnidan turib, choponini kiygach. Ular Ostona shahar ichidagi dangliq bir hammomga yetib keldi. Maxsus amaldorlar to'rilar yuyindigan ayrimxonaga kirishdi. Va savdo to'g'riliq qizg'in paranglashayotganda hammom xo'jayini bir yigitni boshlab kirdi. "Aka, zavodga Moskvalik bir xo'jayin bir narsa elib kelibdi. Sizning o'z qo'lingizga topshirman, o'ziga deydigan gapim bor edi" deb turib oldi. "Shunga bu kechada uni bu yerga boshlab keldim. Hozir u hammomning oldida mashinada saqlayotidi", dedi yigit Paşaxonga qo'l bog'lab turib. "Akelgini nima narsakan u?" deb so'radi Paşaxon erinchaklik bilan. "Naq puldek qiladi aka." "Qachon pulkan u?" qapqini ochmay so'radi Paşaxon xush yoqmagandek. "O'tgan oydagi molning pulikan, biror chamdan chiqqudek." "Hey, odamni aromidimi qo'ymagan bo'la.
Shu chaqda idora boshlig'ining gul qaqalari echilib, Pashaxonga xushomat qilishga boshladi. Turing, birodar, turing. Pul sizni izlab ishigingizga kelsa xush bo'lmamsiz? Berib keling, men saqlab turay, dedi idora boshlig'i shalvorni iqitib. Jindek saqlab turing, hozirlik kirman. Shundaq degach, Pashaxon kichik ko'lchakning ichidan sug'urilib chiqib, kiyim almashtirish uyiga mangdi. Alahazal 2-3 minutlardan keyin kichik ko'lchakdagi issiq suvda ko'zini yumib, g'ingshib naqsh aytayotgan idora boshlig'ining beshiga sovuq bir narsa qadaldi. İdara boshlig'i cho'chib ko'zini ochib, o'zining beshiga yuzini niqoblab olgan birisining tapancha tanglayotganligini ko'rdi. U shu topda qo'rqqandan g'al-g'al titrab, ko'lchakdagi suvga siyib ulgurgan edi. Senlar nima odam? Dedi idora boshlig'i rus tilida kekashlab. Gapni oz qilib, "Av uyga mang" deb buyruq qildi turkman yigit uningga adyalni sunib bergach. İdara boshlig'i suvdan chiqib, adyalni o'shnisiga o'rab, darhol yandagi aram elish uyiga kirdi. "Bu yerda o'ltiring, apandi", dedi yigit turkman tilida uningga hurmat bildirgan bo'lib. Sen zod nim qilay deysan?" dedi idora boshlig'i turkman tilini buzib so'zlab, peshaynisidagi purqirab chiqqan tarni olqini bilan surtgach. "Gapni qisqartay, apandi. Men Türkler ittifoqining bosh atamini bo'laman", dedi yigit uning oldidagi yumshoq o'rindiqda o'ltirib, tapanchisini qo'l yog'liq bilan surtgach, uningga hayva qilib. "Maqsadimiz nihoyat oddiy. Oldingizda 2 yo'l turibdi. Biri Xolidani bizga qaytarib bersiz. Bu orqali bir umr xajlab bo'lolmag'idek boylikqa erishsiz. Yana biri Xolidani Moskvaga o'tkazib bersiz. Shuning bilan ayol balchaqalaringizni sizdan burun u dunyoga uzitib qo'ymiz. Ondan sizni yo'lga solamiz. Gapimizga ishongansiz?" İdara boshlig'i Turklar ittifoqining gapini anglab, qo'rqqanidan jini chiqib ketgili tasli qoldi. Chunki u Turklar ittifoqi degan bu tashkilotni ajoyib mukammal, qo'lidan har balo keladigan bir tashkilot deb biladi. Shunga bu yigitning so'ziga ishonishga majbur edi. Shundoq ishonaman. Lekin Xolida uni qo'yib berish mening qo'limdan kelmaydi, dedi titrab ketgan idora boshlig'i yigitning qo'lidagi tapanchaga sapselib qarab. "Mening vaqtim bakmi qiz, mauni eling", dedi yigit yanchiqidan cho'ng karatliq bir tal olmosni elib uning qo'liga tutqizib. "Siz faqat Xolidani shaharlik doktorxonasiga yarini tang'ili chiqarsangizla bo'ldi. Qolgan ishni biz o'zimiz jo'ndaymiz. Ish bitganda qo'lingizdagi olmosdan yana 2 tal olasiz. Mushu boylik bilanla xizmatingizni tashlab, bola chaqalaringiz bilan mayli Moskvaga yoki Yevropaga bering, bir umr bayashat turmush kechiralaysiz, apandi." İdara boshlig'i birdam qo'lidagi olmosga, birdam yigitning qo'lidagi tapancha qarab, oxir bir qarorga keldi. "Bo'pti, gapingiz gapmi? Chatoq yo'q. Atikashda uni shaharlik xalq doktorxonasiga opog'izaman. Lekin uni yalab opirdiganlarning soni ko'proq, ham bu bir tuzum. O'g'illikka atigan qurolliq askarlar uni Moskvaga elib mangmoqchi. Angacha ishni bitkizinglar." "Bo'ladi, ammo shundoq bo'lsin." Shu chaqda sirtdan Pashaxon qo'lida yog'liqqa o'ralgan bir nimani ko'tarib kirib, kichik ko'lchakning yanida idora boshlig'ining ismini unlik tovlashga boshladi. İdara boshlig'i yilqi yigitga bu yerdan sal turib shapsiz chiqib ketishni qo'li bilan ishorat qilib, o'zi aram elish uyidan chiqdi. "Ha, Pashaxon, ishlar bitdimi?" dedi idora boshlig'i sal g'uduqib Pashaxonning yeniga borgach. "Ha, bitdi. Mauni yangimizga og'ash bering", dedi Pashaxon qo'lidagi yog'liqqa o'ralgan bir kallik pulni idora boshlig'ining qo'liga tutqizib. "Voy, bundoq qilish ketamdi? Meni bakli qarzdor qilyaptingiz", dedi idora boshlig'i xush bo'lg'inni chandurmay.
Shundaq qilib, ular kichik ko'lchakka qaytadan tushib, olamlarining paranglarini qilishib, tun yerim bo'lganda xushal holda uylariga qaytishdi. Әтісі әтігенде идара башлығы қамақханның давалаш өйдікі карватты ятқан Халиданың алқынға бір тал бағақшыны өз қолы білән тұтқызып қойды. Халиданың сол білкеге тәккен оқ әлгітілгенден кейін, оның саламәтлікі растылы тез әсілік келі отатты. Халида бағақшының мәзмунini тазылық өйге кіріп оқығанден кейін, әсірге яқын кесілі өзгөріп, ушыдың кеткен болды. İdare başlığının qoşuluşı bilan Xalida bir top saqçının hamrohligida shaharlik doktorxonaning jiddiy qutqizish bo'limiga yo'tkaldi. Doktorlar uning atrofida paypitek bo'lishib, uningga zodi nim bo'lganligini bilolmay cho'klashib yuradi. Xubtandan oshganda koridordagi telefon jiringlab, navbatchi sestraga buyruq keldi. Men doktorxona boshlig'i Ivanovich Yılqı cinayetçinin ahvalini yaxşı gözüdіңla. İşxanamdaki qəhvərimni tazlıqçıdan əvətdim. Qaravulluq qılıvatqan saqçılarga dəmləb berin. Qat'i çataq çıxmısın. Hiç qaysınlar uxlab qalmanglar. Bu yoqurning buyruğu. Sestra doktorxana başlığının ismini anlab, ciddilişib turubkini qoyub turşığa, yüzüge maska taqıb alğan tazlıqçı bir bolaq qəhvəni götürüb sırtdan kirib geldi. Sestra onun qo'lidagi qahvani topshirib elib, yandagi dam elish uyiga akirib ketdi. Sestra qiz bir patnusqa 6 stakan qizil qahvani ko'tarib, Xalida yotgan kasalxonaning eshik tubida posti turgan ikki saqchiga qahvani sundi. Doktorxona boshlig'iga yuqoridan buyruq kelibdi. Boshliqlar bugun kecha sizlarni qat'iy uxlamasin, chataq chiqsa beshi bilan javob qiladi debdi. Bu bizning doktorxona boshlig'ining sizlarga qilgan sovg'at ekan, dedi sestra qiz mas'uliyatni saqchilarga itirib ilgarlik bilan. Harduqdan uyqusi kelib ketgan yoshli kichik saqchi xushalliqda o'ri chiqib turgan qahvani patnus bilan elib, kasalxona ichki teshidagi saqchilarga bir-birlab tutishga boshladi. Yarim soat o'tmayla saqchilar o'ltirgan yerda xo'rakka tushib uxlab ketishdi. Karvatda yatgan Xalida yenidagi saqchilarning qattiq uxlab ketganligini ko'rib, fursatdan foydalanib qochmoqchi bo'ldi. Okul o'ng belkiga selingan bo'g'ashqa, uning ustiga so'l qo'li qattiq zaxmlanganlikdan okul yangisini sug'urib elishga amalsiz qoldi. Shuning bilan u karvatdan tushmoqchi bo'lib harakat qilib boqdi. Uning put qo'li sezimini yo'qotgandek hech qanday harakatga kelmay o'tadi. U yana tirmishib beshini ko'tarib baqqan bo'lsa-mu, teni odatdan tashqari ojizlab ketganlikdan tuyuqsiz hushidan ketib, karvatiga o'ngdisiga yiqildi. Shu chog'da bir qancha oq xalat kiygan doktorlar eshikdan ushqandek kirib, uni itarma harvaga yo'tkab, sirtqa elib mangdi. Shundoq qilib, Turklar ittifoqi Xalidani o'ngishli holda zavodning yer osti bo'lmasiga bexatar yo'tkib oldi. Paşaxon yotiqida kirpik qaqmay o'ltiradi. Tuyuqsiz eshik chekilib, Tillaxon kirib keldi. "Qandaq bo'ldi, ukam?" deb so'radi Paşaxon, ukasining g'alb xabariga intizor bo'lib. "Hamma ishlar o'ngishli bo'ldi, aka. Xalida hozir yer osti uyimizda." "Yaxshi, Tillaxon", dedi Paşaxon, uning mo'risiga yenik shapaloqlab. "Uning yarasi ig'irmikan?" Ahvol degidek yaxshi emas. Hozirgacha ko'zini ocholmay yotadi. Ular darhol yer osti uyiga oldirdi. Paşaxon yer osti uyiga kirganda, karvatdagi oppoq yotqanning ustida bir tal qizil atirgul turardi. Paşaxon toza sapsilib qarab, uning gul emas, balki guldan chiroyli bo'lgan nayt nozik bir qiz ekanligini jazmlashtirdi. Qizning qora sochlari yostiqning bir tarafini shu peti yo'g'ib olgan bo'lib, qiyoqdek ulashma qoshlari ostidagi to'kilib turgan kirpiklari bug'doy o'ng yuziga naytim yarashgan edi. Paşaxon azaldan bundoq chiroyli qizni ko'rib boqmagan edi. Ushtum tut uning yuragi selib, qadam ritmi buzilay deb qoldi. Allohning qudrati nima degan cheksiz-a?
Qiz hili ham ko'zini ochmasdan shundoq bir tatliq sezim bilan uxlayotgandek ko'rinadi. Pashaxon o'lim elchisining bundoq chiroyli, bundoq nozik bir qiz ekanligidan hayron qoldi. Karvatning bir tarafida o'ltirishgan yigitlar Pashaxonning kirganini ko'rib, o'rnidan turishib, uningga hurmat bildirishyotdi. Pashaxon bilmasdan o'zining Xolidaga buncha sep salganligidan yigitlarning oldida o'lgidek xijil bo'ldi. U o'zining xijilligini yoshirish uchun yigitlarni baldurroq uxlab dam olishga buyurdi. Karvatning yanida Pashaxon bilan Tillaxonlik qoldi. Qiz yana hushiga kelmayotdi. Pashaxon tinqinimi belgili bo'lmaydigan bu nozik qizning qo'l beg'ishiga yanchiqidagi qo'l yog'liqini chiroyli qo'yib, uning tomirini tutib baqdi. Tillaxon akasining tomir tuta oladiganligini bilgachga savol nazar bilan Pashaxonga qaradi. Hozircha cho'ng chataq yo'q, dedi Pashaxon ukasining ko'ziga qarab. Sen chiqib bu uyga 2 kishilik yotoq tayyor qilgin. Bugun kecha ikkimiz bu yerda turayli. Xolida bugun oqshomni o'tkazib olsa, ati cho'qim yaxshi bo'lib ketadi. Tillaxon beshini langshitganicha chiqib yig'ma karvat va lozimli narsalarni akirdi. Pashaxon ukasiga sen baldurroq uxlag'in, ati ishqa daxli yetmasin deb uni yo'gab qo'yib, o'zi Xolidaning karvatining yanida o'ri o'ltirdi. Hava lamba yo'riqida Xolida tip-tinch yotadi. Uning peshonasidan gohida tarpib qarab chiqadi. Gohida lavlarini midiriltib, bir narsalarni demoqchi bo'ladi. Pashaxon to'xtamay uning peshonasini surtgach, mashki ko'mir selib turadi. U oldidagi bu qahramon qizga qarab ichidi. O'zining xalqi, o'zining millati, o'zining Allohi uchun qo'liga tig' elib, vatan zaminni qo'g'dash asl biz erkaklarning majburiyati tursa. Bu kichik yumron qiz mush tarmashdek qo'llariga shamshar olganining nimasi? Shukri, yilimiz zamin tavrab biz erkaklarni yutib ketmabdi, deb o'yladi. Allohazal biror soatlardan keyin Xolida peshonasiga qo'yilgan issiq lo'ngining g'idiqlishidan tasti ko'zini ochdi. Karvatning yanida noyitimi kelishgan, chiroydan nur yig'ib turadigan bir yigit o'ziga qarab o'ltiradi. Yigitning chiroyli qo'y ko'zidan bir xil kuyimchanlik va jazbadorlik chiqib turadi. U xijil bo'lib, ko'zini uy ichidagi boshqa narsalarga elib qochdi. U yotgan yerining doktorxona yoki turma emasligini qiyos qildi va og'zini tasta ichib Pashaxondan so'radi. Bu qayer? Qizning ovozi shundoq meskin, shundoq nozik ediki, bu yiqimliq ovozdan g'arda yashagan tanho zohidmi tasvirni serishdan ezib ketar edi. Bu muңliq ovozdan kalla kesar jallodningmi qilichi havoda laylab qolar edi. Bu bexatar joy Xolida, dedi Pashaxon uningga ich og'irtib. Xotirjam yetib aram eling. Hamma ishlar o'tib ketdi. Endi siz bexatar. Sizlarga nima deb rahmat aytishimni bilolmadim. Xolida shundoq deb etib, esankirab yig'lab ketdi. Hargiz undoq o'ylamang, dedi Pashaxon qo'lidagi asal suyini Xolidaga ichirmoqchi bo'lib. Bizning maqsadimizmi sizdek qiz sing'illarimizning ruslarning turmasiga kirib qolishining oldini olish edi. Pashaxon shundoq degach, Xolidaning dumbisidan yulab, uni asta o'ltirg'izdi. Qani buni ichib oling. Xolida stakandagi asal suyini ichib turishiga Tillaxonmi uyqusidan uyg'onib, asligini karvatning yeniga keldi. Bu mening ukam Tillaxon bo'ladi, deb tunishtirdi Pashaxon ukasining qo'lini tutib. Assalomu alaykum Xolida singlim, dedi Tillaxon adab bilan salom qilib. Va alaykum assalom. Sizlarga ko'p qarzdorman, dedi Xolida yuz tuvallik bilan. Undaq demang, sizni ularning qo'lida qiynab qo'ydik, dedi javoban Tillaxon.
Ular shu tariqada biroz paranglashdi. Xolidaning salomatligi tex to'liq asliga kelmagachga, Pashaxon Xolidani charchitib qo'ymaslikni o'ylab, uksiga baldurroq yetib aram elishni buyurib, o'zi mashning tuvida o'ltirib kitob ko'rishga boshladi. Mush topda Xolidaning uyqusi qochgan edi. Uning kallasida nurg'un xiyollar bor edi. U o'zini dushmanlarning changalidan qutqizgan bu botir yigitlarning kimligini, yanada paypetak bo'lib o'zining holidan xabar olgan bu yigitning zodi kimligini bakma bilgisi bor edi. U mush topda adab yuzidan uxlagan bo'lib, ko'zini ching yumib olgan edi. Pashaxon qo'lidagi kitobni yoniga ilib qo'yib, pat-pat Xolidaning karvatining yoniga kelib, uning peshonasini tutib boqatdi. Pashaxon nima sababdan Xolidaga bundoq mehribonlik ko'rsatganligini o'zim tushunolmaydi. Shundoq qilib, Pashaxon bir kech kirpik qoqmay Xolidaning holidan xabar elib chiqdi. Atiganda uning karvatining oyog'iga beshini qo'yib uxlab qoldi. Tillaxon bir chaqlarda uyg'onib, soatga qarab namoz vaqtining o'tib ketganligini bildi. Chunki azon ovozi bu yerga anglanmaydi. O'rnidan turib, aksiga o'zining jo'sini yepib qo'yib, putining uchida dasab, mashning kulini ovoz chiqarmay elib, o't qalashga boshladi. Xolida Tillaxon uyg'onmasda allaqachon uyg'onib ketgan edi. Lekin u karvatining oyog'ida beshini qo'yib uxlab qolgan, bir kecha o'zining atrofida parvondak cho'gilab, kesildan xabar olgan bu mehribon yigitni uyg'otib etmaslik uchun ko'zini ochib midir qilmay yotadi. U oqshomdan beri bo'lgan ishlarga qarab, bu bir tuqqan ukuning bir-biriga bo'lgan mehribonligidan ta'sirlandi. Oqshimi Pashaxon ukusining yutqinini yo'gab chiqqanchilik qiladi. Chunki Tillaxon azaldan chala uyquchilikda yepinadigan yutqanni ostiga bosirib yotadi. Pashaxon ukusini uyg'otib etmaslik uchun yandagi karvatdagi o'zining yutqinini uningga yepib qo'ydi. Tillaxon birdamdan keyin uni ostiga besib yotdi. Bu chaqda Pashaxon o'zining qimmatbaho juvusini uningga yepib qo'ydi. Xolida bularning hammani ko'rib yotgan bo'lg'ashqa, Pashaxonning uksiga bo'lgan amroqligidan hayron qolgan edi. Birdamdan keyin bir qancha yigit qo'lida og'zi yepilgan qachilarni ko'tirishib, yer osti uyga kirib keldi. Bir qachida sho'rpa, go'sht, bir qachida sho'li osh, bir qachida o'ri chiqib turgan sut. Xolida bu qirqigandek yosh yigitlarga qarab, yer tuvidan ularga salom qildi. Yigitlarmi qizning bugun atigan boshqacha chiroyli bo'lib ketganligini ko'rib, bir-biriga qarashib hayron qolishdi. "Pashaxon aka", dedi Tillaxon past ovozda aksini uyg'otib. "Uyg'oningmi, nashta qilayli." Xolida bu ismni anglab, nadindir bir yerda anglagandek, qaysidir bir kitobdan ko'rgandek o'yga kelib qoldi. Pashaxon uksining yenik nuqushidan uyg'onib, o'zining Xolidaning karvatining oyog'ida uxlab qolganligidan nihoyat baxijil bo'lib, o'zini qo'yg'ili yer topolmay qoldi. Ular atiganlik nashtini nihoyat qizg'in qilishdi. Xolida bu yigitlarning bir-biriga tamoq sunishlarini, bir-biriga tamoq zo'rlashlarini, andin ularning o'ziga to'xtamay uni buni tanglashlarini ko'rib, bularning o'mligidan, bularning shunchalik yaxshiligidan ta'sirlandi. Hayt-huytdigicha aradan necha hafta o'tib, Xolidaning salomatligimi sallamaza asliga keldi. Shahar vaziyati yana burunqidek jiddiy holatda bo'lsa-mu, ammo bularning zavod qo'rasi nihoyat jimjit edi. Turlik aqtirish tintishlardan yana xoli ketib boradi. Xolida zavod keyindagi orqa o'ylida qamidan tikilgan qalin jo'ni yeping'ach, tex to'liq erib bulanmagan qorning ustida ko'k osmondagi quyosh bilan bastalashgandek yegona turadi. U kishining yurgini jig'iltirgan shu shahlo nurliq ko'zlari bilan pat-pat ichi yanchiqidagi soatiga qarab qo'yadi. Arqa o'ylining yog'och eshigi ochilib, Pashaxon bilan Tillaxon kirib keldi. Xolida ularni ko'rib, guldek echildi. "Oxir keldinglar", dedi Xolida
qo'yiq kirpiklarining orasidan Pashaxonga kulib qarab, "Tushlik tamoq so'p qalay" dedi. "Bizmi sizning o'xshagan tamoqingizni deb akam bilan shuncha neridan keldik", dedi Tillaxon akasiga ma'nili qarab qo'yib. Qarning sovuqi so'ngakdan o'ssimi, Xolidaning odatdan tashqari o'zligi, alohida nazokatlik xuluqi, shundaqla jonni oladigan kulkisi Pashaxonning chekisidan to'xtamay tar eqitayotdi. Pashaxon yotiqini Xolidaga bo'shtib berib, o'zi ishxonada vaqtliq turayotdi. Ular udul Xolida turayotgan uyga kirib, shu yerdagi marmar toshdan yasalgan yumloq shirada o'ltirib tamoq yeyishdi. Xolida tamoqqa bekli usta bo'lg'achqa, yigitlarning hammasi uning aytgan tamoqiga amroq bo'lib qolgan edi. Bugungi zaytun yig'ida etilgan polomi nayt o'xshagan bo'lg'achqa, Pashaxon o'zi yolg'izla bir taboq poloni bekor qildi. Pashaxonning qovul bo'y bastini butun ostonada bir deyishga bo'ladi. Shunlashqa uning odatdagi ishtahasimi yetkichi bor edi. Xolida boshqa yigitlardan Pashaxonning bir o'ltirishida kichik bir paxlanning go'shtini yeb bo'la oladiganligini anglagan edi. Shun u Pashaxonning oldidagi tovoqni yana osh bilan liqlab, o'zining qachisidagi go'sht bilan beyni uning eshining ustiga bosdi. Pashaxon gap so'z qilmay oshning go'shtini ushoq parchalab, puluni qo'zi kallasi qilib, ishtaha bilan mazza qilib yeyishga boshladi. Tillaxon akasining zo'q-sho'q bilan tamoq yeyotganligini ko'rib, uning putiga asta dasab qo'ydi. Chunki qizlarning oldida jiq tamoq yeyish Tillaxonning nazarida xijilchilikda qoladigan bir ishdak bilinadi. Bu chog'da Pashaxon ukasining maqsadini tushunib, oldidagi yerim bo'lgan tovoqdan qo'lini asta yig'ib jim o'ltirdi. Xolida bo'lsa, izchil Pashaxonning tamoq yegan holatidan havaslanib o'ltiradi. "Aka, elangi", dedi Xolida piyollarga choy to'ldirg'ach. "Talab bek so'g'uq singib ketadi." "Bo'ldi, singlim, obdan baxtim", dedi Pashaxon ko'zining quyruqida ukasiga qarag'ach xijil bo'lib. Tillaxon akasining o'z ishtihasidan xijil bo'layotganligini his qilib so'z qistirdi. "Tamoqingiz bek o'xshag'achqa akam rosa yeb qo'ydi. Endi biz mangayli singlim." Ular duo yondirishib uydan taloqa chiqishdi. Xolida ularga qiymagandek yotoqning eshik bo'sg'isida ularning mang'iniga birdam qarab turib, andin oshxona uyga kirib ketdi. Arqa o'ylining ishigidan putini elib bo'lgan Pashaxonning esiga tuyuqsiz bir ish kelib, ukasiga hozirlik keldiganligini aytib, kayniga yondi. Xolida ularni uzitib qo'yib, oshxonada qochquchilarni yig'ishtirib Pashaxon oshxona uyiga kirib, juusining ich yanchog'idagi 2 quti dorini chiqarib Xolidaga sundi. "Xolida", dedi Pashaxon uning ismini tasta og'zidan chiqarib. "Bu dorining badanni quvvatlash roli alohida yaxshi. Buni sizga akeldim. Baya unutib qoptiman, kunda ichib bering. Salomatligingiz teq to'liq asli kelgani yo'q." Pashaxon bularni deganda, uning yuzi shalpardak qizirib, yuragi ritmsiz so'qiyotdi. Pashaxon mayli tamoq yeganda bo'lsin yoki hozirning o'zida bo'lsin, Xolidaning ko'ziga qarashga petinolmayotdi. "Rahmat aka", dedi Xolida umoq kulgisi bilan Pashaxonning qo'lidan dorini elib turib. "Meni deb ko'p jafo tortdingiz. Yo'qay, undoq emas, ko'proq aromib bering." "Aka, bir gap bor edi desam bo'ladimi?" dedi Xolida Pashaxonning ko'ziga qarab. "Qani davering", dedi Pashaxon. Xolida zavod qo'rosiga kelgan tunji oqshomla Pashaxonni bir ko'rib, uningga ko'ngli tushib qolgan edi. Pashaxonmu shu chog'ning o'zida karvati behush yotgan Xolidani ko'rish bilan uningga ram bo'lib qolgan bo'lsa-mu, ko'nglida batinni ozod qilmoqcha ayol zotini o'ylamaslikqa bel bog'lagan bo'lg'achqa, o'zini izchil Xolidadan qochirib kelyotdi. Shu sababdan u Xolidaga bir qatim tikilib qarab boqmagan edi.
degandek mush tapning o'zida Xolidaning ko'z nuridan bir parcha o't chachrab chiqib, Pashaxonning yuragidagi lovuldab kuyayotgan o'tning ustiga tashlandi. Gulxonning tapdi toza kuchayganda bu qizzi harorat ichidan bir tal cho'g' qiyirishqandek udul Xolidaning yuragiga tushib ketgan edi. Xolida endi bo'lolmay qoldi. U bir ojiza bo'lganlik uchun uning yuragining azob nolisi ulug' Allohning huzuriga ko'tarildi. Alloh uningga yordam qildi. Xolidaning kuygan yuragidan yana bir parcha qildak o't eqib chiqib, Pashaxonning gulxoniga tushdi. "Men sizlarning Turklar ittifoqining odamlari ekanliklaringizni bilaman", dedi Xolida. Chunki dushmanlarning qo'lidan meni qutuldirib chiqish faqat sizlarning qo'linglardan keladi. Lekin sizlar o'zinglar to'g'riliq menga hech nima demadinglar. Xolida ko'ziga mo'lladi yosh oldi. Sizlar tashkilotinglarning barliq faoliyatini mendan yushrin qilib kelyapsizlar. Meningmi o'z oldimga yashash yo'lim bor. Men endi qaytaymikin deyman. Aytganlaringiz to'g'ri Xolida, dedi Pashaxon uningga tasalli berib. Bu sizga bizning ishonmaganligimizdan emas, balki sizning salomatligingizning baldurroq asliga kelishini o'ylaganligimizdan bo'lgan. Siz bilasiz, ruslar bizni har tarafdan izlayotdi. Bizning harakatlarimizni bor kuch bilan cheklayotdi. Vaziyat bizga nihoyat foydasiz holatda. Shundaqdimi tashkilotimiz ozodlik harakatlarini to'xtatgani yo'q. Yigitlarimiz bor kuch bilan tirishmoqda. O'ylab yetkisiz jafo mushaqqatlarni beshidan o'tkazmoqda. Bu ishlarning sizga besim bo'lib qolmasligini o'ylab, sizga boshqa gap qilmagan edik Xolida. Deganlaringizga bir tarafdan to'g'ri Pashaxon, dedi Xolida ko'zidan oqqan yoshni surtib turib. Men o'zim bu o'yda bo'lganim bilan ko'nglim yanada shu xalqimda. Ko'nglim dapsanda bo'lgan bu vatanimda. Ko'nglim misli ko'rilmagan darajada ezilgan bu millatimda. Men har bir tiniqimni Allohga atib etgan bir musulmon turkman qiziman. Sizga desam Pashaxon aka, men dushmanimning qinini daryo qilib, jigirini ziqqa o'tkazmagicha hargiz bo'ldi qilmayman. Shunga qaytib ishimni boshlasam deyman. Xolidaning ko'zidan g'azab o'ti yolqinjaydi. Pashaxonga Xolida bargan siri mazmut, bargan siri zo'r ko'rinishga boshladi. "Singlim", dedi Pashaxon keskin holda. "Armoningiz shu bo'lsa, bo'pti. Bugundan boshlab harakatimizga qatnashing. Hammamiz bir yo'ldagi odam. Tinimiz va jinimiz faqat Alloh uchun, vatan uchun, turkman xalqi uchundir." Bu gapni anglab, Xolidaning ko'ngli boshqacha echilib ketdi. Uning mushu topdagi xushalliqi aytib tugatkisiz bo'lib, uning Pashaxonning bo'yniga esilib, qattiq varqirg'usi bor edi. Pashaxonningmi hozirning o'zida uning xushal bo'lgan holatidagi qizlarga xos o'moqligiga, go'zallarga xos kulki nazokatiga qarab, uni bag'riga bosqisi kelyotdi. Qish chiqib ketib, No'ruz keldi. Arqadan yoz fasli o'zining rangarang po'raklab echilgan gullari bilan haqiqat yo'lida shahid bo'lgan jangchilar uchun uzundan beri motam libosini kiyib, un-tinsiz yosh to'kayotgan bag'ri sunuq Turkmaniston ziminiga tasalli bermoqchi bo'layotdi. Mush topda zavodning yer osti uyidagi yumloq ustalda Pashaxon qatorliq 8 odam jiddiy yig'in echyotdi. "Har qaysinglarning fikri nihoyat o'rinliq", dedi Pashaxon tashkilot a'zolarining fikrini anglagandan keyin. Gapni xulosalaganda, Moskva Yezigilik universitetidagi turkman o'quvchi qiz rus lukchaklari tarafidan bosqinchilikqa uchrab, oxiri o'zini o'ldirib oldi. Rus doiralari bo'lsa, yana bu ishga izchil parvosiz qarab keldi.
Uning saboqdoshlari haqiqatni yoqlab yuqorgi bu ishni doklad qilsa, aksicha u ruslar bizning turkman o'quvchilarimizni to'plashib bo'lgunchilik paydo qildi deb qiyin qistoq tayoq to'qmoq ostiga oldi. Nurg'unlarni maktabdan haydadi. Turkmeniston xalqi bu echinishli fojiadan xabar topgan bo'lsa-mu, ruslarning dahshatli tumir tapini ostida midir-sidir qilolmay o'tdi. Paşaxon g'azab bilan ustalga birni urib, gapini davomlashtirdi. Turklar ittifoqi endi bundaq ishlarga qarab tura olmaydi. Ruslar buning uchun zo'r badal to'lishi kerak. To'g'ri aytdingiz, aka. Ayrım hesap elishimiz kerak. Tashkilot a'zolari oqa-oqidan so'z qilib, o'z irodasini bildirishdi. Shuning uchun, dedi Paşaxon Tillaxonga qarab buyruq bilan. Siz bugun Moskva qarab yo'l eling. Hozircha kichikroq bo'lsa-mu, hisob kitobni bo'g'ib eting. Bu ishga munosabatlik u mal'ullardan birimi kam qolmasin. Kelar hafta Moskvada xalqaroliq muxbirlar yig'ini ochilmoqchi. Bu biz uchun yaxshi bir fursat. Biz bu ishni dastak qilib, butun jahon ahliga ruslarning haqiqiy abdibashirsini oshkorlashimiz kerak. Xolida, siz Paşaxon qiyolmaslik nazari bilan uningga tikilib turib aytdi. Astana Xalq universitetidagi o'quvchilarni bir qatimliq namoyishga tashkillang. Qolgan yigitlarimiz sizga yordamlashsin. It hamon itliqini qiladi. Ular bu qatim bizni qirib tashlashi mumkin. Lekin bu bir avlod kishilarning qonliq badali. Yana bir avlod kishilarning hurlik chiqishiga yo'l ochqusi inshaalloh. Xayr, aman bo'linglar. Yig'in oxirlashib, hammaylar tarqalishdi. Yarastı uyda Paşaxon yolg'iz chekitdek bir nuqtaga qarag'inicha o'ltiradi. Yenik oyoq devishidan u kayniga burilib qaradi. Xolida uningga illiq mehr bilan kulimsirab qarab turadi. "Nimani xiyol qilyapsiz, Paşaxon?" dedi Xolida past ovozda uningga qarab. "Bu qatim Astana zo'r badal to'laydigan bo'ldi, Xolida." dedi Paşaxon ko'zini avvalgi nuqtadan uzmay turib. Az sondagi kalla kesar yalmavuzlarning birdamlik xatoligi sonsiz begunoh fuqarolarni uzoq muddatlik urush o'tiga so'rab akirdi. Ularning adolatsizligi xalqning beshiga balo bo'ldi. Hokimiyatning iqtidorsizligi o'zining beshiga chiqib bo'lguncha sonsiz begunohlarning qani daryo bo'lib oqadigan bo'ldi. Shundoq Paşaxon, biz Türkmenler taqdirga bakli ishinib ketdik. O'zimizning ish harakatini Allohning kalomiga bo'ysundurmay, aksicha Allohning kalomini o'z harakatimizga bo'ysundirmoqchi bo'ldik. Oldingilarning xato olgan bir qadami keyingilarning necha 100 ming qadamni xato elishiga sababchi bo'ldi. Lekin hech qisi yo'q. G'ururimiz uchun kurash qilishning o'zila biz turkmanlarning xushalligi. Bizning xushalligimiz jaynamazning ustida emas, balki qilishlarimizning o'tkir bisidimi bo'lishi kerak. Xolidaning so'zi Paşaxonga bakli yoqdi. U o'rnidan turib, Xolidaga rozimanlik bilan qarab illiq kulimsirdi. "Tayyorligingiz bitdimi, Xolida?" dedi Paşaxon uning qarab. "Mening namozimni necha yilning oldida o'qib o'tgan", deb kuldi Xolida hech nimadan qo'rqmaydigan botirligi bilan. "Undaqda yaxshi-ku, Turkmanistonning taqdiri bugundan boshlab sizning qo'lingizda", dedi Paşaxon Turklar ittifoqining bosh atamoni bo'lish salohiyati bilan uningga buyruq qilib. "Chataq yo'q, so'z bir, Alloh bir, Paşaxon", dedi Xolida mu qat'iylik bilan harbiycha chas berib. Shunday qilib, tashkilot a'zolari plan bo'yicha hammasi o'zining ishiga tushib ketdi. Aradan 7 kun o'tganda Tillaxon xush xabar elib keldi.
ya'ni Moskvadagi turkman qiz o'quvchiga bosqinchilik qilgan 6 nafar rus lükchekning beshi maktab mudirining beshi bilan qaytilib, Qizil maydonning turklarning uchiga birdan-bir esilgan edi. Xolidaning alohida tashkillashi va kuch chiqarishi bilan Ostonadagi universitet o'quvchilarining namoyish harakatimi o'ngishli elib berilyapti. Әтігенде Астана шәһәрінің халық мәйданыға нәчче yüz оқуғычы лозунга плакатларны көтіріп йығылышып, хөкүмәт даирләрдән түркмен қызы Рәхимәнең Москвадагы өлім фаҗиасыга төшендірүш беришini таләп кылды. Оқучыларның көп санлыгы кыз оқучылар булгачка, уларның зил авазы халық мәйданыдан халкып, көч-көйләрдәге эркәкләрнең горуруны гыдыклашка башлады. Şu çağның özüdә bir top сақчылар пайда булып, кыз оқучыларны халыганча урып тепip, уларның чечидин сөйрәп, мәйдандан қоғлашқа башлады. Әтрапты қарап тұрған Пашахан қатарлық егетлер bu nahaqçılıqны көріп, мәйданға тұшмы-тұштын көкірек керіп, ай-туйт дегіче сақчыларны yerге çaplап өлгірді. Bunu görген başka erkekler çapan köyneklerini selip itip tek bir okuğunca sepki qetildi. Saqçı ve askerler köp işki başladı. Halide qoluğu kanayını elip, "Qeni Müslüman Türkmen erkeki bolsan, Rahime'nin üçünü al. Allahu Ekber" deb ünlük toğluğunca saqçılarga qarab etildi. Birdemning ichida meydondagi xalq köp işki başladı. Saqçı askerler qalaymaqan oq uzishib, pitirab qechishqa boshladi. Oqdan yaralanganlarning soni az bo'lsa-mu, xalqning g'azabi saldak toshdi. Namoyishchi qo'shin qechib ketgan askarlarni topolmay, nishonni ko'ch-ko'ylardagi ruslarga qaratdi. Ruslarning do'konlariga o't qo'yilib, eshik derazalari chaqildi. Qo'shinning oldiga uchirganlik rus puhralari tayoq to'qmoqdan qechib qutulolmay o'tadi. Ura ur, qaça qaç. Bütün Astana o't dengiziga aylandi. Mush paytning o'zida Turkman o'lkasining sekretari Peter Petrovich hashamatlik dachisidagi ayrimxonasida 2-3 qizning hamrohligida vodka ichib o'tadi. Tuyuqsiz eshik chekilib, uning katibi ruxsatsizla o'sib kirdi. Sekretar chataq chiqdi, dedi katib. Aldırab dokulat qilib. Türkmenler isyan götürüptü. İsyan götürüptü-ma? Dedi Peter Petrovich, semiz gavdisiga yepishqan qizlarning yuzini silab turib. Texi mush yavoyi Türkmenler. Shundaq sekretar, Astana ularning qo'liga o'tib ketgan o'xshaydi. Bo'pti, aldırma. Ular qilg'iliqni qilib olsin. Menmo mush ishni kutib to'g'il ne vaq. Mening askarlarim azaldan go'shtsiz g'izo yemaydi. Rasa bir puxadan chiqib oladigan bo'ldik, dedi Peter Petrovich qo'lidagi vodkani ko'tarib etib chalmaslikda. Amsa, dedi katib. Qaring bo'lmasin, ati bir nima deyishimiz, dedi sekretar yendiki naznlardan ayrilishga ko'zi qiymay so'rinni davomlashtirib. Atsi namoyishchi qo'shin texmi ko'paydi. O'lka sekretari osh vaqti bilan maslikdan yeshilib, ishining chataqligini ta'minladi. Lekin Moskva tarafdan jiddiy buyruq keldi. Har qaysi al muxbirlari diqqatini Turkmanistonga qaratdi. Vaqtincha to'polonchilarga o'q etishga bo'lmaydi. Peter Petrovichning hisobsiz boyligi va huquq imtiyozi uning Turkmanistonning erki podshohiga aylantirib qo'yganligini bildiradi. Uning ustiga Turkmanistondagi ko'chman ruslarning ko'pinchisi Krodidan ko'chirib kelinganlar bo'lib, hatto bu yerdagi turishlik harbiy qismi Krodidagi cho'ng harbiy qismdan talab bilan yo'tkab kelingan edi. Bu qitim u Moskvaning bu buyrug'iga miqida kulib qo'yib, o'z yurti Krodidan akelgan maxsus harbiylarga buyruq qildi. Qani shashlarim, ulug' ruslarning g'ururi uchun puhrachi yasinib, Turkman isyonkorlarining qinini ichib, ko'nglingizni qong'uch echib olinglar.
necha ming xillangan krodilik rus askarlar bu yeşil chiroqdan darhol puhroji yasinib, qo'liga kaltak, lom to'mirlarni olg'inicha bo'shangan qovandek ko'chalardagi turk puhrolarga etilishga boshladi. O'zaro urush, o'ltirish boshlanib ketdi. Puhroji yasangan rus askarlari necha yillik mashqni beshidan o'tkazgachga bir tepik bilan turkman yigitlarini yiqitib atadi. Lekin Türkmen yigitlermi şahitlik yolunu tanlagachqa kayniga bir qadammi chekinmaydi. Uning ustiga bu qitimqi namoyishda Türkmen qizlari odatdan tashqari boturlik ko'rsatayotgachqa butun jang maydoni ajoyib qizib ketgan edi. Pashaxon yigitlar bilan sapning oldida bir-biri bilan baslashib, rus askarlarining sesiq beshidan munar yasab o'tadi. Türkmenler shunday qilib Allohning himmati bilan ruslardan g'olib keldi. O'lk sekretari Peter Petrovich amaliy ahvolni anglagandan keyin achchig'idan yerilay dedi. U shumliqqa to'lgan ko'zlarini qisib turib, qo'l ostidagilarga darhol buyruq qildi. Kech kirgan hamon shahardagi butun chiroqlar o'chirilib, ko'ch-ko'ylardagi turkman avlodidan bo'lgan har qanday jon qirib tashlansin. Kech kirib, zaminni qorong'ulik qoplaganda yo'l chiroqlari butunlay o'chirildi. Tuyuqsiz ko'ziga kechida ko'rish ayniki taqib olgan necha ming krodidan yo'tkab kelingan yollanma alohida askarlar osmondan tushgandakli paydo bo'lib, pilemotlardan o'q uzgunicha begunoh xalqni xohlagancha qirib atadi. Ruslarning bu qurolli qirg'in qilish harakatida naq maydonda 7000 dan ortiq turkman o'g'il qizlari etib o'ldirildi. Allohning iltifoti bilan Turklar ittifoqidan Pashaxon, Xolida, Tillaxon va yana bir yigit bo'lib, to'taylan og'ir yaralangan holda zavod qurosiga mingtaslikda yetib kelib olishdi. Boshqa yigitlarning bo'lsa o'lik tirikligini texcha belgili bo'lmay o'tadi.